kunlarning tez o'tib borayotgani dahshat. boshimni yostiqqa qo'yib qo'ymasimdan tong yorishadi hali uyg'onib uyg'onmasimdan uxlash payti bo'ladi kunlar to'xtamasdan o'tmoqda o'zimga o'zim haqiqatda amallar daftarini solih amallarga to'ldirgan odam haqiqiy baxtiyordir deb aytaman tevarak atrofda bo'layotgan hodisalar ham juda tezlik bilan sodir bo'lmoqda o'lim bir biri bilan musobaqalashayotgandek tez yetib kelmoqda shunday ekan solih amallarni bajarishga shoshiling bir biringizga salom bering azonni muazzin bilan takrorlang 5 mahal namozni vaqtida ado eting nafsingizni yenging qarindosh urug'lar bilan aloqani tiklang sizlarga chin muhabbat qo'yganlarni ehtiyot qiling odamlarga tabassum qiling qur'onni qo'ldan kelganicha yod oling sadaqa qiling tasbih, istig'for takbir ayting ro'za tuting nabiy sallallohu alayhi va sallamga salovat ayting qalblaringizni oxiratga bog'lang dunyo bir holatda davom etmaydi va dunyoda abadiy qolmaysizlar ha qadrligim bu dunyo qanchalar go'zal bo'lmasin baribir o'tkinchidir